Mezbanımız Qo'qon shahri hokimligi barchangizga xush ko'rdik deydi. Qo'qon shahridagi Xudoyxon o'rdasi oldi maydoni yana bir yirik tadbirga mezbonlik qilmoqda. Golden Valley Marathon xalqaro yugurish marafoni bo'lib o'tmoqda. Tadbir boshlanishiga hali 1 soatlar chamasi vaqt bor, lekin hozirdan yaxshigina gavjum. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi hamda Farg'ona viloyat hokimligi hamkorligida tashkillanayotgan mazkur tadbir turkiy xalqlar o'rtasida nafaqat turizm va madaniyat sohasida, balki sport sohasida ham o'zaro aloqalarni yanada mustahkamlash maqsadida tashkil etilmoqda. Nafaqat turkiy ülkelerden, balki yurtimizda ayni paytda mehmon bo'lib turgan barcha sayyohlar hamda tahsil olayotgan xorijiy talabalarning ishtirok etishi mumkinligi bilan ham ahamiyatli va shunday bo'lyapti ham. Qirg'iziston qo'shni mamlakatdan keldik. Qizilqiya shahridan shundaylar kelgan uyushtiruvchilarga cho'ng'i. Biz Qirg'izistonning Qizilqiya shahridan keldik. Tarkibimiz 14 kishilik havaskor sportchilardan iborat. Barchamiz talabalarimiz. Hozir 2 kilometrga yuguramiz. Kayfiyatimiz juda yaxshi. Bu kabi musobaqa o'tkazilayotgandan juda xursandmiz. Nafaqat bellashuv o'z kuchi matonatini ko'rsatish, balki o'zaro do'stlik, samimiy suhbat va fikr almashish tadbiri ham bu. Tashkilotchilarga musobaqa boshida turgan barchaga rahmat aytamiz va mazkur turdagi tadbirlar yanada ko'proq o'tishini, qamrov doirasi bundanda kengroq bo'lishini istaymiz. Aytishadiku, hech narsa insonlarni, xalqlarni bir-biriga sportchalik yaqinlashtira olmaydi. Aytib o'tilgandek, birozdan so'ng musobaqaga start beriladi. Ishtirokchilar 2 kilometr, 5 kilometr hamda yarim marafon, ya'ni 21 kilometr masofani bosib o'tishadi. Nafaqat turkiy ülkelerden, balki Nepal, Hindiston, Bangladesh, Pokiston kabi davlatlardan ham ishtirokchilar o'rin olgan. Musobaqa saviyasi yuqori, mana buni ishtirokchilarning aksariyati ketib bo'lganidan ham ko'rish mumkin. Albatta, yoshlar shijoatli, yoshlar chaqqon, bizni ancha orqada qoldiradi. Biz ham ularga sherikmiz. Ishtirokchilar Turkiston va Sarboz ko'chalari bo'ylab yugurishdi. Ular sog'lom turmush tarziga qay darajada amal qilib yashashlarini ko'rsatishdi. Biz havaskor hamda professional sportchilarga yeta olmadik, shuning uchun ularni mana bu yerda kutishga qaror qildik. Nihoyat eng ilg'or, eng chaqqon sportchilarning qorasi ko'rindi. Qani yigitlar, olg'a, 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 ularga daldamiz. Qani olg'a yigitlar. Namangan davlat universitetida 1-chi kurs talabasiman. Hozirda marafonda qatnashdim va 1-chilikda keldim, 1-chi o'rinda. Charchab qolibsiz? Ha. Ozgina charchash bor, lekin o'tib ketadi xudo xolasa. Raqiblarimiz ham ancha kuchli ekan. Eng katta musobaqam shu yer bo'ldi, chunki o'zimizda viloyatda o'tkazilgan. Marafonlarda ham yugurib turganman, lekin mendan zo'rlari bor edi. O'rin ola olmaganman, mana xudoga shukr, hozirgi marafonda yaxshi harakat qilganligim uchun 1-chi o'rinni yetib keldim. Albatta, yoshlar bor joyda va ular ishtirokida o'tgan tadbirlarni kuy qo'shiqlarsiz, o'yin kulgusiz tasavvur etib bo'lmaydi. Musobaqa g'olib va sovrindorlari taqdirlandi. An'anaviy bo'lib qolishi aytildi.